Brooklyn'in Midwood hududunda Toshkent Barber Shop deb nomlangan erkaklar sartaroshxonasi ish boshladi. Mazkur sartaroshxona O'zbekistonlik Lutfullo Yusupov tomonidan yo'lga qo'yildi. O'zbekistonlik Lutfullo 2016-yilda AQShga kelgan. Avvalida sartaroshlik kasbini davom ettirish AQShda bir muncha qiyinchilik tug'dirganligi bois turli tuman sohalarda ishlashga to'g'ri kelgan. Ammo dilimda qachondir okean ortida o'z kasbimni davom ettirishga bo'lgan xohish hech qachon so'nmagan, deydi suhbatdosh. Amerikaga kelish kelganimdan so'ng o'zimga bir chiroyli maqsadlar qilib, o'zim xohlagandek bir chiroyli sartaroshxona ochish niyatim bo'lgan. Shu niyatlarimga erishishim uchun mana hozirgi kunda bir 3 yil vaqt ketdi. Bunga o'qish va til o'rganish va o'zimni kasbimni rivojlantirish uchun harakatlarimga mana shu kunga kelib erishdim. Lekin men o'zimni kasbimni sevib, mehr berib, unga yangi bir yo'nalishga kiritish maqsadim bo'lgan. Shularni amalga oshirib, mana Xudoga shukr, shu narsalarga erishdik. AQShda sartaroshlik kasbini davom ettirish bo'yicha maxsus sertifikatni qo'lga kiritgach, Brooklyndagi serqatnov ko'chalardan ish boshlash uchun joy qidira boshladim, deydi Lutfullo. Muhimi maqsadim sari birinchi qadamlar qo'yildi. Bu yog'iga endi faqat mijozlar ishonchini oqlashga harakat qilaman, deydi suhbatdosh. Sartaroshxonamizda sanitariya gigiyena qoidalariga alohida e'tibor qaratganmiz. Maqsadimiz har bir mijozga oliy darajadagi xizmatni taqdim etish. Har bir mijozga alohida e'tibor qaratamiz. Misol uchun sochiqlar, sochiq ham pingvarlar har bitta mijozga alohida upakovkada toza holda taqdim qilamiz. Hamda o'zimizni instrumentlarimizni dezinfeksiya qilgan holatda toza gigiyenaga amal qilgan holatda ishlatamiz. Klientlar kelganda ko'pincha so'raydi. O'zbekistonni palon anaqami, Al-Buxoriymi yoki boshqami, Buxoro, yoki men Xorazmda bo'lganman deydi bir xilda, yoki Toshkentda bo'lganman deydi. Shu klientlarga qiziq o'sha tomonda gapirish. U yoqqa borib ko'rganlar g'ururlanib gaplashadi men bilan. Sartaroshxona nomini nomlashda oilam asosiy maslahatchim bo'ldi. Toshkent nomiga qiziqib tashrif buyurayotgan mijozlar ham yo'q emas. Brooklyndagi 1809 Avenue M manzilida ish boshlagan Toshkent Barber Shop erkaklar sartaroshxonasida soch soqol olishdan tashqari ularni turmaklash, soch soqol parvarishi, yuzdagi ortiqcha tuklardan xalos etish xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Bir so'z bilan aytganda, sartaroshxona zamonaviy texnika jihozlari bilan jihozlangan va zamon talablariga javob beradi. Toshkent Barber Shop sartaroshxonasi haftada 7 kun davomida mijozlarga xizmat ko'rsatishni maqsad qilgan. Ming marta gapirgandan ko'ra bir marta kelib ko'rgan ma'qul. O'zingizlar kelib, xizmatimdan bahramand bo'lib, o'zingiz baho berganingiz ma'qul. Sartaroshxonamiz hafta davomida 7 kun ishlaydi. Ertalab soat 10 dan kechki 10 gacha mijozlarimizga xizmat ko'rsatamiz. Biz sizlarni yangi ochilgan Toshkent Barber Shop sartaroshxonamizda albatta kutib qolamiz.